Keliningizga hech qachon bu gapni aytmang, hurmatli qaynonalar. "Ketsang, o'g'limga boshqa qiz xotin olib beraman", demang. Kelin ham kimnidir farzandi va eslab ko'ring, qachonlardir siz shu ostonaga qiz qilaman, qizim o'rnida ko'raman deb va'dalar bergansiz. To'y kuni peshonasidan o'pib, "Ostonamga xush kelibsiz" degan gaplarni gapirgansiz. Yoki o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring, qachonlardir siz ham kelin bo'lgansiz va sizga xuddi bir keraksiz buyumdek qarab, "O'rningga boshqasini olib kelib beraman" degani qanchalik og'riqli. Mana shu og'riqni, yerga urilishni, qadrsizlantirishni kelin ham his qiladi va bu borib borib sizga bo'lgan nafratga aylanadi. Nafratlangan insonni esa, yaxshi ko'rmagan insonni hech qachon inson hurmat qilolmaydi. Va tangani ikkinchi tarafi, hech qachon insonni qoralash, tanqid qilish, yerga urish, kamsitish bilan tarbiyalay olmaysiz.